Salom aziz o'quvchilar. Esingizda bo'lsa, biz sizlardan morfologiya bo'limini tugatib, sintaksis bo'limiga kirish qilgan edik. Biz bugun ana o'sha sintaksis bo'limi haqida va uning birinchi qismi bo'lmoq so'z birikmalari haqida gaplashamiz. Demak, biz bugun sintaks bo'limiga kirish qilar ekamiz. Tayyor bo'lsangiz, demak, boshladik. Sintaksis so'zi yunonchadan olingan bo'lib, yopishtirish va bog'lash degan ma'nolarni bildiradi. Biz bunda ikkita so'zni bir-biriga qanaqadir grammatik shakllar orqali bog'lab, so'z birikmasini va gapni yuziga keltiramiz. Demak, sintaksis bo'limi o'z ichida ikki qismga bo'linar ekan. Ulardan birinchisi bu so'z birikmalari sintaksisi, ikkinchisi esa bu gap sintaksisi ekan. Demak, e'tibor beradigan joyimiz nimada? Birinchisi grammatik shakl, grammatik ma'no va grammatik bog'lanish nima ekanligini bilib olishimiz zarur. Grammatik shakl bu so'zlarga grammatik ma'no beruvchi qo'shimchalar bo'lib, unda biz asosan lug'aviy va sintaktik shakl yasovchilarini misol qilib olishimiz mumkin. A grammatik ma'no esa ana o'sha qo'shimchalar beradigan grammatik ma'nolardir. Misol uchun, mana bu qaytmoq degan fe'lga qo'shilgan ar qo'shimchasini oladigan bo'lsak, bu yerda ar bu grammatik shakldir. U beradigan ma'nolar esa bu grammatik ma'nolardir. Misol uchun, agar biz bunda buyruq ohangida bolani orqaga qaytar degan shaklda aytadigan bo'lsak, bu yerda u orttirma nisbat qo'shimchasi bo'lib, vazifasiga ko'ra lug'aviy shakl yasovchidir. Yoxud balki u qaytar degan ma'noda gumon ma'nosida ishlatadigan bo'lsak, bu yerda u kelasi zamondagi usubiy betaraf qo'shimchadir. Yoki bu dunyo qaytar dunyo degan shaklda ishlatadigan bo'lsak, bu yerda ar belgini ifodalab sifatdosh qo'shimchasi bo'lib, vazifasiga ko'ra lug'aviy shakl yasovchidir. E'tibor beradigan bo'lsangiz, ar bu yerda shakl jihatdan bitta, lekin u ifodalaydigan ma'nolar esa turlichadir. Demak, grammatik shakl bu qo'shimcha bo'lsa, u ifodalaydigan ma'no bu grammatik ma'nolardir. Ana endi grammatik bog'lanish nima degan savol paydo bo'ladi. E'tibor beradigan bo'lsak, grammatik bog'lanish bu ikkita so'zning bir-biriga teng va tobiiy holatda bog'lanishidir. E'tibor bersak, grammatik bog'lanish ikkiga bo'linadi: teng va tobiiy. Teng bog'lanishda ikkita so'z bir-biriga teng holatda bog'lanadi va ularning o'rtasida asosan teng bog'lovchilar va ularning o'rnida keluvchi u, yu, da kabi yuklamalar, ham yuklamasi va bilan ko'makchi so'zi kelishi mumkin. Agar ikki so'zning o'rtasida sanash ohangi bo'lsa, biz ularning o'rtasiga virgul tirish belgisini qo'yishimiz mumkin. Ya'ni teng bog'lanish deganda biz, misol uchun, kitob va daftar so'zini kiritishimiz mumkin. Demak, teng bog'lovchilarning deyarli 4 ta turi ham ularda baravar ishtirok eta oladi va teng bog'lanishda bizda so'z qo'shilmasi yuzaga kelar ekan. Ya'ni ular bir-biri bilan teng, biri ikkinchisiga tobe emas. Keyingisi, tobe bog'lanishda albatta bir so'z tobe, ikkinchi so'z hokim bo'ladi va ularning o'rtasida egalik, kelishik, ko'makchi vositalari ishtirok etsa, biz bundan so'z birikmasini yuzaga keltiramiz. Agar ikki so'zning o'rtasida shaxson, zamon, mal qo'shimchalar ishtirok etsa, bunda bizda gap butunligi yuzaga kelar ekan. So'z birikmalarida ikkita so'z bir-biri bilan tobe holatda bog'langanligi uchun albatta ulardan birinchisi tobe, ikkinchisi esa hokim bo'ladi. O'zbek tilida ko'pincha tobe so'z birinchi, hokim so'z esa ikkinchi keladi. Ma'nosi izohlanayotgan va to'ldirilayotgan so'z hokim, uning ma'nosini izohlab to'ldirib kelgan so'z esa bizda tobe deb ataladi. Demak, tobe so'zni qanaqa gap bo'lagi bilan ifodalanishiga qarab biz so'z birikmalarini uchtaga bo'lamiz. Ulardan birinchisi bu aniqlovchilik, to'ldiruvchilik va holli. Ikkinchisi, hokim so'z qaysi so'z turkumidan ifodalanishiga qarab biz ularni ikkiga bo'lamiz. Bulardan birinchisi otli, ikkinchisi esa fe'llidir. Otli so'z birikmalarida hokim so'z otdan tashqari sifat, son, ravish, ba'zan harakat nomi va olmoshlar bilan ifodalanadi. A fe'lli so'z birikmalarida esa hokim so'z fe'lning sifatdosh, ravishdosh yoki bo'lmasam harakat nomi shakllari bilan ifodalanadi. Misol uchun biz ularga quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Xususan, otdan baland, hammadan tez desak bu otli so'z birikmasi. Yoki gul termoq kitobni o'qish desak bu fe'lli so'z birikmasidir. Biz endi ularni ikki so'zning o'rtasida qaysi vosita bog'lab kelishiga qarab so'z birikmalarini uchta turga bo'lamiz. Ulardan birinchisi bu boshqaruv, ikkinchisi moslashuv, uchinchisi esa bitishuvdir. Biz bugun o'shalar haqida gaplashamiz. Endi aniqlovchi, to'ldiruvchi hol, bular gapning ikkinchi darajali bo'laklari hisoblanib, biz ularni qay darajada ajratamiz? Birinchisi, aniqlovchi gapda qanday, qanaqa, qaysi yoki bo'lmasam
kimning, nimaning, qayerning degan savollarga javob bo'lib, o'z ichidagi ikkitaga bo'linadi: sifatlovchi aniqlovchi va qaratqich aniqlovchi. Xususan, qizargan olma, aqlli bola, 10 ta kitob, ukamning kitobi yoki shaharning ko'chalari desak, bulardagi birinchi so'zlarning hammasi aniqlovchi vazifasida kelgan va bu so'z birikmalari tobe so'zning qaysi vazifada kelishiga qarab aniqlovchilik so'z birikmalaridir. Ikkinchisi bu to'ldiruvchi bo'lib, to'ldiruvchi ko'pincha kesimga bog'lanadi va o'z ichida u ikkitaga bo'linadi. Ulardan birinchisi vositasiz, ikkinchisi vositalidir. Vositasiz to'ldiruvchida ko'pincha ni tushum kelishigi bilan beriladi. Kitobni o'qimoq yoki bo'lmasam shaharni ko'rmoq degan so'zlarni va so'z birikmalarini bunga kiritishimiz mumkin. Vositali to'ldiruvchilar esa ko'pincha ga, da, dan yoxud ko'makchilardan ifodalanadi. Misol uchun undan olmoq, onam bilan bormoq, singlim uchun olmoq degan shakllarda bularning hammasida tobe so'z to'ldiruvchi vazifasida kelgan. Endi keyingisi bu hol bo'lib, hol ko'pincha harakat va holatning belgisini, o'rnini, paytini, maqsadini, sababini bildiruvchi bo'lakdir. Misol uchun uyga ketmoq, tez o'qimoq, fond bilan tinglamoq, o'qish uchun kelmoq, atalab qilmoq degan so'zlarda tobe so'z hol vazifasida kelgan. Demak, biz tobe so'zning qaysi bo'lak vazifasida kelishiga qarab so'z birikmalarini 3 taga bo'ldik: aniqlovchilik, to'ldiruvchilik va holli. E'tibor beradigan bo'lsangiz, 2-darajali bo'laklarni biz sizlar hali yana alohida gaplashib o'tamiz. Endi eng asosiy vazifamiz bu 2 so'zning o'rtasida qanday vosita ularning bog'lanishiga qarab so'z birikmalarini 3 taga bo'lganimizdir. Demak, ulardan birinchisi boshqaruv, ikkinchisi moslashuv, 3-uchinchisi esa bitishuvdir. Bizga aynan ana o'sha ma'lumotlar juda ham zarur. 2 so'zning o'rtasida nima turishiga qarab biz so'z birikmalarini 3 taga bo'ldik. Ulardan birinchisi bu boshqaruvdir. Boshqaruvda tobe bilan hokim so'zning o'rtasida asosan ni, ga, da, dan degan kelishiklar bilan uchun, haqida, to'g'risida degan ko'makchilar ishtirok etadi va ular asosan fe'lli so'z birikmalariga o'tadi. Misol uchun gulni termoq, uyga kirmoq, hammadan aqlli, singlim bilan bormoq kabi shakllar bu boshqaruvli so'z birikmalaridir. Keyingisi bu moslashuv bo'lib, moslashuvda tobe va hokim so'zning o'rtasida ning qaratqich kelishigi va hokim so'zning tarkibida esa ko'pincha egalik qo'shimchalari ishtirok etadi. Shuning uchun ham bu 2 tomonlama bog'lanish deb ham atalishi mumkin. Misol uchun kitobning usti, singlimning kitobi, maktabning bog'i degan shakllarning hammasi moslashuvli so'z birikmalaridir. Bizda o'zbek tilida asosan tobe so'z birinchi, hokim so'z ikkinchi keladi. Bu o'zgarmas qoida. Lekin moslashuvli so'z birikmalarida ba'zan tobe bilan hokim so'zning o'rni almashishi mumkin. Misol uchun, mana bu vatanim menim degan shakldagi she'riy birikmalarda kelgan satrlarda aslida so'z mening vatanim degan shaklda joylashadi. Shunda tobe va hokim so'zning o'rni almashgandir. Demak, moslashuv 2 tomonlama bog'lanish deb ataladi va bunda albatta 2 so'zning o'rtasida faqatgina ning qaratqich kelishigi ishtirok etishi shart. Keyingisi bu bitishuvli so'z birikmasi bo'lib, bitishuvli so'z birikmasida tobe va hokim so'zning o'rtasida faqatgina ohang va ma'no ishtirok etadi. Biz bunga ko'pincha qanday yoki qay holatda degan holli sifatlovchi aniqlovchilik so'z birikmalarini keltirishimiz mumkin. Misol uchun, chiroyli so'zlash qanday, aqlli bola qanday, to'satdan kelmoq qay holatda, qul bilan tenglamoq qay holatda, Navro'z bayrami qaysi bayram degan shaklda yoki gulday chiroyli qanday degan shakllarda bitishuvli so'z birikmalaridir. E'tibor beradigan bo'lsangiz, to'satdan kelmoq degan shaklda siz o'ylashingiz mumkin dan chiqish kelishigi bor deb. Yo'q. Chunki to'satdan, birdan yoki jo'rtaga degan so'zlarda ravish tarkibida egalik va kelish qo'shimchalar qotadi va bular aynan bitishuvli so'z birikmasiga o'tadi. Yoxud qund bilan tinglamoqdasiz, nima bilan deb savol bera olmaysiz, balki qay holatda deb savol berganingiz uchun, yoki yurakdan o'qimoq, zavq bilan tinglamoq degan so'zlarda ham va so'z birikmalarida ham siz bularni aynan bitishuvli so'z birikmalariga kiritasiz. Yoxud Navro'z bayrami desak, biz buni Navro'zning bayrami degan shaklda ishlata olmaymiz, balki u Navro'z nomidagi bayramdir. Shuning uchun bular istisno tarzida hammasi bitishuvli so'z birikmalariga kirar ekan. E'tibor beradigan bo'lsangiz, biz so'z birikmalarining hammasini aytib bo'ldik. Endi siz so'z birikmalarini gapdan yoxud
iboradan yoxud bo'lmasam qo'shma so'zlardan farqini bilishingiz lozim. So'z birikmasining gapdan farqi nimada? So'z birikmasining gapdan farqi gap tugallangan ohangdan aytiladi va unda albatta kesimlik kategoriyasi bo'ladi. So'z birikmasi esa bunday holatlar yo'q. So'z birikmasi bilan iboraning farqi nimada? So'z birikmasi bu erkin bog'lanma bo'lib, ibora esa turg'un, ya'ni barqaror birikmalardir. Chunki ibora xalq og'zaki ijodida avvaldan ma'lum, siz uni tuzib o'tirmaysiz. Lekin so'z birikmalarini siz vaziyatingizga qarab xohlagan miqdorda tuzishingiz va ishlatishingiz mumkin. Va ulardan tashqari so'z birikmasida har bitta so'zga alohida-alohida savol bera olasiz va ular gapda alohida sintetik vazifada kela oladi. Lekin ibora bundan mustasno. Ibora bitta savolga javob bo'ladi va gapda bitta sintetik vazifani bajaradi. So'z birikmasi bilan qo'shma so'zning farqi nimada? Qo'shma so'z, bilasizki, ko'pincha qo'shib va ba'zan ajratib yozilishi mumkin. Siz ularga bitta savol berasiz, tagiga esa bitta sintaks tahlil etib chizasiz. Lekin so'z birikmasida esa bu holat kuzatilmaydi. Demak, siz ana o'sha holatlarga albatta e'tibor berib o'tishingiz lozim. Ana endi so'z birikmalarini gapda qanday qilib sintaktik tahlil etamiz yoki ularning soni qanday usullar bilan bog'langanligini qanday bilishimiz mumkin? Sizga bitta gap misolda ko'rsatishimiz mumkin. Misol uchun, Amir Temur ayol go'zalligiga, aqliga ichki muhabbat bilan qaragan degan gapimizda avvalo ularni sintaktik tahlil qilib chiqamiz. Xususan, qaragan bu yerda nima qilgan? Kesim. Kim qaragan? Amir Temur bu ega. Keyingisi, qanday qaragan? Qay holatda? Muhabbat bilan. Hol nimaga? Aqliga, go'zalligiga vositalik to'ldiruvchi ayolning bu belgisiz qo'llangan qaratqichni aniqlovchidir. Endi shu yerda biz gaplarni tahlil etamiz so'z birikmasi holatida. Birinchisi, muhabbat bilan qaragan desak, bu bog'lanish usuliga ko'ra bitishuvdir. Yoki bo'lmasam, hokim so'zning qaysi turkum bilan ifodalanishiga qarab fe'lli va tobe so'zning vazifasiga ko'ra ular hollidir. Ikkinchisi, ichki muhabbat desak, bu bog'lanish usuliga ko'ra bitishuv. Hokim so'zining qaysi turkumdan ifodalanishiga qarab otli, tobe so'zining qanday bo'lak bilan vazifada kelishiga qarab bu aniqlovchilik so'z birikmasidir. Keyingisi, aqliga qaragan, go'zalligiga qaragan, bu ikkisi ham fe'lli, to'ldiruvchilik va qaysi usul vosita bilan bog'lanishiga qarab boshqaruvli so'z birikmalaridir. Ayolning go'zalligi, ayolning aqli desak, bu ikkisi ham qanday usul bilan bog'lanishiga qarab moslashuvli va hokim so'zining qaysi turkum bilan ifodalanishiga qarab bu ikkisi ham otli va tobe so'zining qanday bo'lakdan kelishiga qarab bu ikkisi ham aniqlovchilik so'z birikmalaridir. Demak, bu gapimizda 6 ta so'z birikmasi mavjud ekan. Ana endi biz esingizda bo'lsa, grammatik bog'lanish ikkiga bo'linadi, teng va tobe deb aytgan edik. Teng va tobe bog'lanishning usullariga qarab biz bu yerda xususan quyidagilarni ham aytib o'tishimiz mumkin. Demak, bu yerda 6 ta so'z birikmasi chiqqan bo'lsa, endi Amir Temur qaragan degan gapimizni o'zini biz tobe bog'lanishga kiritishimiz mumkin. Chunki tobe bog'lanishdan biz sizga aytganimizdek, so'z birikmalari va gap yuzaga keladi. Demak, Amir Temur qaragan bu yerda tobe bog'lanish. Endi go'zallik va aql, ya'ni o'rtada virgulni miqdoriga qarab vani qo'ysak, vani qo'ya olsak va bular teng usulda bog'langan bo'lsa, bular grammatik bog'lanishning teng bog'lanishiga o'tadi. Demak, biz bu yerda aytadigan gaplarimiz, bu gapimizda so'z birikmalari soni 6 ta. Tobe bog'lanishda siz ega kesimni miqdorini qo'shib bunga 7 ta qilasiz va grammatik bog'lanishda teng bog'lanish usullari bormi yoki yo'qmi, ya'ni so'z qo'shilmasi mavjudmi yoki yo'qligiga qarab biz ularni 8 taga keltirdik. Sintaksis tahlil xuddi mana shu holatda bo'ladi. Va undan tashqari aziz o'quvchim, sizga yana bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Agar so'zlar, ya'ni gap bo'laklari kesimga to'g'ridan-to'g'ri bog'lansa, bu bevosita bog'lanish. Agar kesimga to'g'ridan-to'g'ri bog'lanmay, qolgan gap bo'lak orqali keyingina kesimga yetib kelsa, bu bilvosita bog'lanishdir. Xususan bu yerda qaragan degan so'zimizda e'tibor bersangiz, 3 ta strelkani ko'rishingiz mumkin. Ya'ni muhabbat bilan qaragan, keyingisi bu aqliga qaragan va go'zalligiga qaragan. Xususan siz ega bilan Amir Temur qaragan degan ham kirchingiz mumkin. Lekin bu yerda ichki va mana bu ayol degan so'zlar esa kesimga bilvosita bog'lanmoqda. Chunki ular to'g'ridan-to'g'ri kesimga yetib kela olmayapti. Demak, so'z birikmalarini tahlili xuddi mana shu holatda amalga oshadi. Sizlardan aziz o'quvchim, ba'zan moslashuvli, bitishuvli, boshqaruvli so'z birikmalarini, ba'zan otli va fe'lli, ba'zan aniqlovchili, to'ldiruvchili va holli so'z birikmalarini so'rash mumkin. Siz bularni har bittasiga alohida e'tibor berib o'tishingizni so'rab qolamiz. Keyingi darsimizda biz sizlar bilan sintaksisning qolgan mavzulari, xususan gaplarning ifoda maqsadiga ko'ra turlari, ega va kesim, ya'ni gapning birinchi darajali bo'laklari haqida suhbatlashamiz. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling.